stefan seyk shaxmat novelasi ikkinchi qism keyingi kuni bizning kichik guruhimiz kelishilgan soatda to'la to'kis to'plandi chempionning to'g'risidagi o'rtadagi joy albatta o'z uz o'zidan makkonnerga tegdi u g'azabini ichiga yuthishga urinib tinmay birin ketin achchiq sigaret tutatar va bedoqatlik bilan qayta qayta soatiga qarab qo'yar edi ammo jahon chempioni men do'stimning tafsilotlaridan uning bu fe'l atvori haqida anchagina xabardor bo'lgan edim rosa o'n daqiqa kuttirib qo'ydi bu bilan u o'z kibru havosini namoyish qildi albatta so'ng xotirjam kirib keldi va bamayli xotir stol yoniga o'tirdi u o'zini tanishtirmadiyam bepisand qiyofasi va xatti harakatlari bilan mening kimligimni hammang bilasan senlarning kimligingning menga qizig'i yo'q deyayotganday edi go'yo keyin mutaxassislarga xos ishchanlik bilan asosiy masalalarga o'tdi bu yerda bo'rtda birvarakay o'yin uchun shaxmat taxtalari yetarli bo'lmagani sababli u hammamizning unga qarshi birgalikda o'ynashimizni taklif qildi har bir yurishdan so'ng bizning o'zaro maslahatlashib olishimizga halal bermasligi uchun u xona burchagidagi boshqa stolga borib o'tiradigan bo'ldi biz o'z yurishimizni amalga oshirgach madaniyatsizlarcha stolni taraqlatish o'rniga qoshiqcha bilan stakanni chertib uni ogohlantiradigan bo'ldik agar biz qarshi bo'lmasak har bir yurish orasidagi vaqt o'n daqiqadan oshmasligini taklif qildi turgan gapki biz mo'min qobil o'quvchilarday uning har bir taklifini so'zsiz qabul qildik u qora rangli toshlarni tanlaganini aytdi va tik turgan holda birinchi yurishini qilgach o'z taklifiga binoan belgilangan kutish joyiga borib o'tirdi va xotirjam suyanib olib qandaydir bir rasmli jurnalni varaqlashga tushdi o'ynalgan partiya gapirib o'tirishga ham arzimaydi o'z o'zidan ma'lumki u kutilganda yakunlandi biz yigirma e to'rtinchi yurishda muqarrar mag'lubiyatga uchradik axir jahon chempionining besh oltita o'rta miyona o'yinchilarni xamirdan qil sug'urgandek yengishi uncha hayratlanarli hol emas chentovichning mensimay o'ynayotganiga urg'u berish uchun atay chap qo'lida tosh surishi bizga alamli ta'sir qilardi u har safar taxtaga kinoya bilan nazar tashlar go'yo bizga yog'ochdan yasalgan shaxmat donalariga qaraganday juda sovuq ko'z qirini tashlab qo'yardi shu paytda uning turqi beixtiyor bir xarish sang'i itning non ushog'iga qaragandagi qiyofasiga o'xshardi mening nazarimda u o'z ziyrakligi bilan bizning xatolarimizni shunchaki ko'rsatib ketishi yoki bir og'iz do'stona iltifot bilan ko'nglimizni ko'tarishi mumkin edi biroq bu insoniylikdan yiroq shaxmat uskunasi to o'yin tugaguncha miq etmadi aksincha mot xitobini aytgach ikkinchi partiya haqida og'iz ochishimizni kutib stoldan qimirlamay o'tiraverdi men boy berilgan dollar ilk tanishuv taassurotlarimga chek qo'yayotganidan norozi qiyofada bu loqayd surbet zotga zarda qilib o'rnimdan turdim shu payt makkonnerning xirildoq ovozi xonani tutdi revansh uning bu g'ayritabiiy tovushi meni cho'chitib yubordi makkonnerning qiyofasi madaniyatli jentlemendan ko'ra ko'proq raqibini urib yiqitishga chog'langan bokschiga o'xshardi chentovich sharofati bilan orada ko'ngilsiz bir vaziyat paydo bo'ldi bir tarafdan o'zining bema'ni shaxsiyatparastligi makkonnerni quyishqondan chiqarib yuborayotgandi botiniy g'azabdan uning afti bo'g'riqib qizarib burun kataklari kengayib ketgan yuzida ter tomchilari yaltirar labini qattiq tishlaganidan jangari jag'ining mushaklari o'ynab chiqqan edi men uning ko'zlarida rulet stoli qarshisida o'tirgan olti yetti martalab nuqul omadsiz rangga pul tikayotgan kishilarga xos hayajon ehtiros uchqunlarini ko'rib turardim shu daqiqalarda men uning mukkasidan ketgan xudbin ekanini tushunib yetdim garchi bor butini tikib bo'lsa ham hamma mol mulkini yutqizsa ham chentovichni hech bo'lmasa biron marta yutish uchun qayta qayta o'ynayverishga tayyor edi chentovich esa go'yo makkonner qiyofasida bo'ynisi ayrisga yetguncha bir necha ming dollarlik oltin xazinasini topib olgan kabi qat'iyat bilan tikilib o'tirardi makkonorning taklifini eshitgan chentovich marhamat dedi u iltifot ko'rsatgan kabi janoblar endi qora donalar bilan o'ynaydilar bir necha ishtiyoqmandlar qo'shilib bizning safimiz biroz kattalashgani va sal jonlanganini hisobga olmasa ikkinchi partiya ham avvalgisidan deyarli farq qilmagan tarzda borardi makkonor taxtaga nigohlarini shu qadar qadab olgandiki xuddi donalarni o'z ixtiyoriga bo'ysundirib ularni ohanrabo yordamida surib yutishga chog'langanday bir qiyofada o'tirardi ya'ni sezdimki u so'xtasi sovuq raqibiga qarshi mot deya yangraydigan quvonchli hayqiriq uchun ming dollarning bahridan kechishga ham tayyor edi uning darg'azab hayajonga to'la kayfiyati bizga ham asta sekin yuqib bormoqda edi har bir yurish avvalgiga qaraganda bir muncha qizg'inroq muhokama qilinar chentovichni o'z stolimizga chorlab belgi berishimizdan oldin so'nggi lahzada qayta qayta bir birimizni yurishdan to'xtatib bahslasha ketardik asta sekinlik bilan o'n yettinchi yurishga yetib keldik va kutilmaganda bizning foydamizga hal bo'ladigan kabi bir vaziyat vujudga keldi chunki s si qatordagi piyodani oxiridan bitta oldindagi s si ikki katagiga olib kelishga erishdik endi farzinni olish uchun faqatgina uni s si birga surib qo'yish qolgandi shubhasiz osongina bu imkoniyatni ishga solish barchamizga xush yoqardi lekin hammamiz yakdillik bilan bizga foydali bo'lib ko'ringan bu yurish chentovich tomonidan ataylab rejalashtirilgan tuzoq bo'lishi mumkinligidan shubhalanardik ammo shunga qaramasdan biz uzoq bahslashib va qayta qayta tahlil qilib mumkin bo'lgan yurishlarni ko'rib chiqsakda yashirin tuzoqni topa olmadik nihoyat belgilangan muddat tugay deganda biz yurishni amalga oshirishga qaror qildik makkoner piyodani oxirgi katakka surish uchun endi ushlab joyidan qo'zg'atmoqchi bo'lgan edi hamki uning qo'lini kimdir tutib oldi va shoshilib uning qulog'iga pichirladi xudo haqqi unday qilmang barchamiz beixtiyor unga yuzlandik taxminan qirq besh yoshlardagi g'alati va qorday oppoq yuzli biroz oldin sayr palubasida ko'zimga chalingan bu janob so'nggi daqiqalarda biz barchamiz ma'lum muammoga bor diqqatimizni tikib turgan paytimizda bizga qo'shildi bizning savolchan nigohlarimizni sezgan holda shosha pisha qo'shimcha qildi agar siz hozir farzinni yursangiz u shu zahoti filni s birga suradi siz ot bilan chekinasiz biroq u darhol bo'sh turgan piyodasini d yettiga yuradi keyin sizning ruhingizni tahdid qiladi agar siz ot bilan shoh bersangiz uni yo'qotasiz va besh o'n yurish orasida mag'lub bo'lasiz undan ko'ra siz alexinning bogoyubovga qarshi ishlatgan taktikasidan foydalaning u o'shanda bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilda pesten katta turniriga turtki bergandi makonor taajjub bilan sipohdan qo'lini oldi va bizga yordam uchun ko'kdan tushgan farishtaday najot uchqunini tashlagan bu kishiga bizdan ham kuchliroq hayrat bilan tikildi o'nta yurishdan keyingi motni avvaldan bemalol hisoblab ko'ra bilgan kimsa birinchi darajali mutaxassis bo'lishi kerak balki o'sha turnirga yo'l olgan chempionlikka davogar raqib tasodifan bu munozarali lahzada kelib qolgan va o'yinga qo'shilgandir makkonner hammadan oldin o'ziga keldi nimani maslahat berasiz hayajon bilan pichirladi u bunday yurish qilmang aksincha o'zingizni olib qoching avvalo qirolni xavfli qatordan j sakkizdan ash yettiga suring ehtimolki u hujumni boshqa tarafga yo'naltirar lekin siz ruh bilan c sakkiz s to'rt holatidagi juftlik vaziyatini vujudga keltirasiz bu unga ikki tomonlama zarba bo'ladi bir piyodasi va ustunligini boy beradi keyin yo'li ochiq piyodani shunday piyodaga qarshi qo'yadi agar siz keyin ham muvozanatni yo'qotmasangiz durangga erishasiz undan ortig'iga esa imkon yo'q biz yana bir bor lol qoldik uning aniq fikrlashi tez hisoblashidan ham hayratliroq edi go'yo u yurishlarni biron bir kitobdan o'qib chiqqanday edi har holda uning hujum taktikasi jahon chempioniga qarshi partiyada durangga yo'l ochishi biz uchun kutilmagan imkoniyat bo'lib xuddi g'oyibdan kelgan ko'makka o'xshardi u shaxmat taxtasini bemalol ko'rishi uchun hammamiz chetga surildik makkonor yana so'radi shohni j sakkizdan ash yettiga suraymi xuddi shunday dastavval yon berish kerak makkonor uning ko'rsatgan yo'rig'iga yurdi biz stakanni chertdik chentovich o'zining odatiy sovuqqonligi bilan stolga yaqin keldi va bir qarashda qarshi hujumni chamaladi keyin xuddi bizning notanish xaloskor aytganday piyodani shohning yon qanotidan ash ikkidan ash to'rtga yurdi u yurgan zahoti begona kimsa hayajon bilan pichirlay boshladi ruhni oldinga ruhni oldinga s sakkizdan s to'rtga keyin u piyodaning oldini to'sadi lekin bu unga yordam bermaydi siz esa s uchdan d ga yurib uning bo'sh piyodasini yutib olasiz shu bilan yana kuchlar tenglashadi himoyalanish o'rniga faqat oldinga yurasiz u nimani nazarda tutayotganini biz tushunmayotgan edik uning gaplari bizga xuddi xitoychaga o'xshab uh tuyulardi makkonner esa jodulangan kabi hech narsani o'ylamay u ko'rsatgan donalarni surardi biz yana chentovichni chorlash uchun stakanga bong urdik u yurishdan avval birinchi marta o'ylanib qoldi va diqqat bilan shaxmat taxtasiga tikildi so'ng haligi kishi bashorat qilgan toshni yurdi keyin ketish uchun burildi lekin shu payt biz uchun yangicha va kutilmagan holat yuz berdi chentovich nigohini ko'tarib bizning qatorimizga ko'z yugurtirdi u ochiqdan ochiq o'ziga kim bir zarb bilan bunday munosib qarshilik ko'rsatganini aniqlashga chog'langandi shu lahzadan bizning hayajonimiz ortib bordi ayni paytga qadar biz ishonchsizroq o'ynayotgan edik endi esa chentovichning sovuq takabburligi darz kechishi mumkinligi haqidagi fikr hammamizning qalbimizga iliqlik yuritib tomirlarimizga qon yugurdi biz do'stimiz navbatdagi yurishni taxt qilib qo'ygach stakanni chertayotib mening barmoqlarim qaltirar edi chentovichni chorladik nihoyat ilk marta biz tantana ruhini tuydik chentovich avval faqat tik turgancha tosh surib ketayotgan bo'lsa bu safar ikkilana ikkilana nihoyat stulga engashdi u asta sekin sir boy bermaslikka urinib o'tirdi endi tom ma'noda kuchlarimiz tenglashgandi biz uni bir qadar yo'rig'imizga solib kamida biz bilan bir pog'onada o'ynashga majbur qilgan edik u uzoq o'ylanar qimir etmay shaxmat taxtasiga shu qadar tikilib turardiki kiprik qoqqani ham sezilmasdi dajanglashgan kuyi o'y so'rayotganidan har gal og'zini ochganida yuzlarining mushaklari bo'rtib chiqardi chentivich bir necha daqiqa o'ylanib turdida nihoyat bir toshni yurib o'rnidan turdi u ketishi bilan do'stimiz pichirlashga tushdi ayyorona yurish puxta o'ylangan lekin uning tuzog'iga tushadigan ahmoq yo'q zudlik bilan toshlarni alishtirish kerak ikkilanmay almashtiring shunda durangga erishamiz shu bilan popugini pasaytirib qo'yamiz makkoner uning gaplariga amal qildi navbatdagi yurishda ular o'rtasidagi shaxmat taxtasida bizga tushunarsiz bahs davom etdi biz shunchaki kuzatuvchilarga aylanib qolgandik taxminan yettita yurishdan keyin chentovich durang deb e'lon qildi xonaga birdaniga sukunat cho'kdi bexosdan to'lqinlar shovqini va radiodan jaz musiqasi eshitildi sayr palubasidagi har bir qadam tovushi yaqqol sezilar yengil shabadaning mayin shivirlashlari deraza tirqishdan ichkariga urilardi hech birimiz nafas olmasdik uning o'qisdan aytgan bu so'zi bizni karaxt qilib qo'ygan va barchamiz favqulodda yuz bergan holatdan sarosimaga tushib qolgandik axir bu begona odam mag'lubiyat yoqasida turgan partiyada vaziyatni tiklab kimsan jahon chempionini o'z hukmiga bo'ysundirgandi makkoner zarba yeganday orqaga tisarildi voh deya tiqilib qolgan nafasi otilib chiqdi men chentovichga qaradim oxirgi yurishlar paytida uning yuzlari oqarib ketganday tuyuldi menga lekin u o'zini qo'lga olishning uddasidan chiqdi u nigohidagi sovuqqonlik va qat'iyatni yo'qotmagan holda shaxmat taxtasi ustidagi toshlarni yig'ib olarkan bosiqlik bilan savol tashladi janoblar uchinchi partiyani ham o'ynaydilarmi bu savolda o'ta xotirjam va qat'iy ohang bor edi bundan ham qizig'i u bu payt makkonorga umuman e'tibor bermas balki bizning xaloskorimizga ko'zini lo'q qilib qarab turardi munosib raqibini shashqol tashlashidan tanigan qimorbozdek oxirgi yurishlar paytida u o'ziga qarshilik ko'rsatishga qodir raqib kimligini his qilgandi chamasi g'ayri ixtiyoriy ravishda biz ham uning nigohiga ergashib notanish kimsadan ko'z uzmay qarab turardik bu odam to fikrini jamlab bir so'z deyishga og'iz juftlaguncha izzat talab makkonner g'araz bilan tantanavor ohangda unga gap qotdi o'yin albatta bo'ladi faqat endi siz o'zingiz unga qarshi o'ynaysiz bir o'zingiz chentovichga qarshi shu vaqt kutilmagan holat yuzaga keldi allaqachon yig'ishtirilgan stolga diqqat bilan nigohini qadab turgan begona kishi hammaning e'tibori o'ziga yo'nalganini ko'rdi savol nazar bilan tikilgan ko'zlarning siri bosib cho'chib ketdi va esan esankirab qoldi aslo janoblar aslo kalovlandi u xijolat chekib buning siri iloji yo'q menga e'tibor bermang arzimaydi men 20, yo'q 25 yildan buyon sira shaxmat taxtasi qarshisiga o'tirganim yo'q o'zimni bu qadar noma'qbul tutganimdan afsusdaman ruxsatingizsiz sizning o'yiningizga aralashib bema'nilik qilganim uchun mazur tuting sizlarni boshqa bezovta qilmayman biz lol bo'lib qoldik fikrimizni jamlab olgunimizga qadar u orqasiga qayrilib xonani tark etdi bunga qanday ishonish mumkin dedi jarangdor ovoz bilan qiziqqon makkoner stolni mushtlab bu odamning yigirma besh yil shaxmat o'ynamagani sira aqlga sig'maydi axir u donalarning har bir harakatini har bir qarama qarshi o'yinni besh olti yurish ilgari hisoblab chiqyapti bu har kimning ham qo'lidan kelavermaydi bu sira aqlga sig'maydi shunday emasmi u oxirgi savoli bilan beixtiyor chentovichga yuzlandi lekin jahon chempioni pinagini buzmay sovuq aftini o'zgartirmadi bunga men izoh berish istagidan yiroqman har holda bu janob a va qizg'arli o'ynadi shuning uchun men unga ataylab imkon berdim u eran qaran o'rnidan turar ekan, jiddiy qiyofada qo'shimcha qildi agar bu janobmi yoki boshqalar biror partiya o'ynash istagida bo'lsalar men soat uchdan boshlab ixtiyoringizdaman biz bu gaplardan keyin yengil tabassumimizni yashira olmadik hamma yig'ilganlar chentovich bizning bu notanish yordamchimizga hech qanday imkon bermaganini bunday xotamtoylikni xayoliga ham keltirmaganini aniq bilardi uning bergan izohi vaziyatdan chiqish uchun bir bahona bo'lib shunchaki e'tirozini niqoblash uchun aytilgani hech kimga sir emasdi bu takabbur kimsani tahqirlangan holda ko'rish istagi hammamizning qalbimizda alangalanib borardi buning ustiga sirli kimsaga bo'lgan qiziqish bu professional shaxmatchining beqiyos bi qat'iyati bilan kamtarlik o'rtasidagi mubohasa bizning xaloskorimiz zarbasiga takabbur chempionning chap berishi bizni esankiratib qo'ygan edi bu notanish kishi kim bo'ldi o'zi yana bir shaxmat dahosini namoyish qilish orqali tasodif o'z kuchini ko'rsatdimi yoki noma'lum sabablarga ko'ra mashhur chempion o'zini bizga tanitishni xohlamadimi shu kabi har xil fikrlarni o'zaro qizg'in tahlil etib o'zimizcha tabir qilardik keskin farazlar bizga begona kishining sirli jur'atsizligi va kutilmagan iqror e'tirofi bilan uning mahoratli o'yini o'rtasidagi ham ohanglikni topish imkonini bermasdi har holda bir jihatdan hammamiz yaktal edik yangi jang tomoshasini aslo qo'ldan chiqarmaslik va uni tashkil etish zarur bizning xaloskor ertangi kuni chentovichga qarshi bir parsiya o'ynashi uchun qanday bo'lmasin iloj topishga qaror qildik makkonor moddiy jihatlarni o'z zimmasiga oladigan bo'ldi bu orada styuartdan so'rab surishtirib notanish kishi avstriyalik ekanini bilib oldim bu ma'lumotni do'stlarimga aytgach uning hamyurti sifatida umumiy taklifimizni unga yetkazish majburiyatini o'z bo'ynimga oldim bizni shoshilinch tark etgan hamyurtimni bir ozdan so'ng sayr palubasdan topdim u palubadagi o'ziga ajratilgan o'rindiqda nimanidir o'qib yotardi yaqin borishdan avval imkoniyatdan foydalanib uni yaxshilab kuzatdim u hafsala bilan qirtishlangan boshini toliqqan quyi yostiqqa qo'ydi uning nisbatan yosh ko'rinadigan oqimtir chehrasi menga tag'in g'ayri oddiy tuyula boshladi uning aql bovar qilmas darajadagi oppoq sochlari chakkalariga tushib turardi negaligini bilmadimu bu odam menda to'satdan qarib qolgan kishidek taassurot qoldirdi uning yoniga yetib borar bormas u mulozamat bilan o'rnidan turdi va ism sharifini aytib o'zini tanishtirdi uning familiyasi azaldan dong'i ketgan avstriyalik bir oilani yodimga soldi bu familiya egalaridan birining shubert hammaslaklaridan bo'lgani va qirolning shaxsiy tabiblaridan biri ham shu oilaga mansub ekanini esladim men doktor b ga chentovich chorlovini qabul qilish haqidagi iltimosimizni yetkazganimda u seskanib tushdi ma'lum bo'lishicha u o'sha o'yin paytida jahon chempioni bilan bellashganidan umuman bexabar ekan bu xabar uni taajjubga soldi shekilli qayta qayta bu inson rostdan ham mashhur jahon chempioni yoki yo'qmi ekanligini so'radi shu zahoti men bu vaziyat zimmamdagi vazifani yengillatishi mumkinligini payqadim uning sezgir ziyrakligini ko'nglimdan o'tkazib o'yinga pul tikilishi yutqazilgan taqdirda moddiy zarar makkonner bo'yniga tushishi haqida og'iz ochmaslikni oqilona qaror deb hisobladim uzoq payt paysalga solgach doktor b nihoyat faqat bir partiya o'ynashga rozilik bildirdi shunga qaramay boshqa janoblar uning kuchiga haddan ziyod ishonib qolmasliklari uchun ogohlantirib qo'yishni mendan iltimos qildi sababi tabassum bilan qo'shimcha qildi u shaxmat partiyasini barcha qoidalariga ko'ra o'ynashga mening qurbim yetmasligi mumkin menga ishoning gimnaziyada o'qigan paytlarimdan buyon ya'ni qariyb yigirma yildan ziyod vaqt o'tdiki shaxmat donasiga qo'l tekkizmaganim aslo mubolag'a ham kamtarlik ham emas qolaversa o'sha paytlarda menda shaxmat o'yini borasida qobiliyatdan asar ham yo'q edi u bu gaplarni shunday tabiiy samimiyat bilan aytdiki men bu gaplarning to'g'riligiga hech ikkilanmay ishondim men beixtiyor o'z hayratimni yashirmay u har xil chempionlarning har bir betakror kombinatsiyasini naqadar aniqlik bilan eslay olishini nima bo'lganda ham shaxmat bilan kamida nazariy jihatdan juda ko'p shug'ullanganini e'tirof etdim doktor b bu safar ham boyagiday ajoyib istarali jilmaydi ko'p shug'ullanganman xudo shohid aytishning o'zi bo'lmaydi shaxmat nazariyasi bilan hazilakam shug'ullanmadim biroq bu umuman boshqacha g'ayritabiiy vaziyatlarda kechdi bu anchayin murakkab boshni qotiradigan voqea agar qimmatli vaqtingizni ayamasangiz o'tmish kechmishimni siz bilan baham ko'raman yarim soat tinglashga sabringiz yetsa agar u o'z yonidan joy ko'rsatdi uning taklifini jon deb qabul qildim atrofda hech kim yo'q edi doktor b ko'zoynagini yechib chetga qo'ydi va gap boshladi samimiy odam ekansiz aftidan mening oilamni esladingiz shekilli lekin taxminimcha siz mening avval otam bilan keyinchalik yolg'iz o'zim yurg'izgan advokatlik idoram haqida eshitmagan bo'lsangiz kerak chunki biz gazetada ommaviy muhokama qilinadigan sud ishlariga aralashmasdik yana muammo orttirmaslik uchun yangi jihozlar olmaslikka harakat qilardik aslini olganda gapning ochig'ini aytsam advokatlik borasida uncha tajribamiz yo'q edi asosan huquqiy maslahatlar berish va ko'proq katta bir ibodatxona mulkini boshqarish bilan mashg'ul edik otam ilgari klerikal partiya deputati bo'lgani bois bu ibodatxonaga yaqinligimiz bor edi bundan tashqari butun monarxiya tarixga aylangani sababli ba'zi tafsilotlar haqida ochiq gapirmoqdaman jamg'arma boshqaruvi qirol oilasining ba'zi a'zolari qaramog'ida bo'lgani uchun bizga ishonch bildirilgan edi saroy va klirga bo'lgan bu aloqadorlikni ikki avlod tatib ulgurgandi amakim qirolning shaxsiy tabibi bo'lganlar biz bu aloqani uzib qo'ymaslikka baholi qudrat intilardik bu biz uchun tinchgina beg'alva faoliyat kaliti edi va bu orqali bizga meros qolgan ishonchdan ko'p tomonlama manfaatdor edik aslini olganda doimiy xufiyaviylik borasida va ayanch idora sifatida bizdan ko'p narsa talab qilinmas edi marhum otamning imkoniyatidagi eng muhim xususiyatlar shular edi bu borada uning omadi kelgandi ulning qadrsizlangan yillari to'ntarish kechayotgan paytlari ehtiyotkorlik tufayli u mijozlar nazdida o'z mavqeini saqlab turardi keyinchalik gitler germaniyada boshqaruvni qo'liga olib cherkov va ibodatxona mulklarini talon toroj qilishni boshlab yuborganda bu harakatlar chegara ortiga ham yoyilib bormoqda edi mol mulklarni qisman bo'lsada saqlab qolish uchun muzokara va kelishuvlar boshlandi jamoatchilikka qaraganda biz kuriya va qirol xonadonining maxfiy siyosiy muzokaralaridan ko'proq xabardor edik idoramiz ko'pchilikning nazariga tushmasligi uchun eshik ustiga lavhalar osmasdik qolaversa otam ikkimiz monarxistlarning barcha doiralaridan o'zimizni ochiqdan ochiq chetga olib ehtiyotkorona yo'l tutishimiz kutilmagan tasodiflardan bizni omon saqlab qolardi bunga ishonish qiyin lekin bir gap bor ushbu yillar mobaynida avstriyada hech qaysi boshqaruv organi qurol xonadonining yashirin kuryerlari o'zlarining eng muhim pochtalarini idoramizning to'rtinchi qavatiga olib kelib olib ketishlarini hayollariga keltirmasdilar natsional sotsialistlar o'z armiyalarini butun dunyoga qarshi uzoq vaqt qurollantirishlaridan ilgari barcha qo'shni mamlakatlarda shu kabi o'zlarining dahshatli va tayyorgarlikdan o'tgan armiyalarni tashkil etishni boshlab yubordilarki tahqirlanganlar sotilganlar mansabiga qaytarib tiklanganlar legioni tuzildi har bir idora har bir korxonaga o'z yicheykalarini qurishdi har bir joyda hatto dolfus va shushniklarning shaxsiy kabinetlariga qadar o'z quloq postlari va josuslarini joylashtirdilar bizning idoramizda ham ularning o'zi odami bor edi buni men keyinroq payqadim u aqli qobiliyati o'rta miyoni bir kishi edi men uni ruhoniy tavsiyasiga ko'ra har ehtimolga qarshi tashqaridagi doimiy yumushlarni bajarishga mo'ljallab ishga olgandim aslida esa undan uncha mas'uliyat talab qilmaydigan topshiriqlarni bajarishda foydalanar telefonlarga javob berish bayonnomalarni ahamiyatsiz va bosh qotirishga arzimaydigan hujjatlarni tartibga solish kabi ishlarni unga buyurardik pochtalarni ochishga uning haqqi yo'q edi barcha muhim xatlarni men o'z qo'lim bilan mashinkada yozar ularning nusxalarini saqlamas edim har bir ahamiyatga moli hujjatni o'zim bilan uyga olib ketardim va maxfiy yozishmalarni monastir priori yoki vrach amakimning xizmatxonasida saqlardim shunday ehtiyotkorlik choralari tufayli bu ichimizdagi ayg'oqchi yashirin ishlarimizning tagiga yetolmas edi ammo baxtsiz tasodif sabab bu sulloh gazanda unga bo'lgan ishonchsizligimizni sezib qolgan va bizning undan yashirgan sirlarimiz ortidan hid olgan ekan nazarimda bir safar mening yo'qligimda kuryerlardan biri ehtiyotsizlik qilib a'lo hazratlari haqida gapirib qo'ygan bo'lsa kerak aslida u haqda gap borsa baron bern deb atashga kelishilgan edi yana bir gumonim bu pastkash maktublarni yashiriqcha ochib o'qigan nima bo'lganda ham bu ablah undan gumon qilgunimgacha bormay myunxen yoki berlindan bizning izimizdan tushish haqida buyruq olgan bundan ancha keyin hibsda o'tirgan paytlarimda uning dastlabki loqaydligi g'ayrat bilan almashingani yodimga tushdi u har safar xat xabar jo'natmoqchi bo'lsam mening pinjimga suqilishga intilardi ehtiyotsizligimni oqlamoqchi emasman lekin axir gitler ham o'z vaqtida katta diplomatlar va qo'mondonlarga makkorlik bilan pand bermaganmidi gestapo mening ortimdan qanchalik sinchkovlik bilan kuzatgani gitler venaga bostirib kirishi arafasida shushnik o'zining ishdan ketishi haqida ma'lum qilgan kuni oqshom ok paytida sschilar meni hibsga olishgani kelishgan chog'da oydinlashdi yani yanayam mening omadim kelib shushnikning istefoga chiqish oldidan so'zlagan nutqini tinglashim bilan eng muhim hujjatlarni yoqib yuborishga ulgurgandim qolgan hujjatlarni esa zaruriy tasdiqlovchi ma'lumotlari bilan birga bir savatga joylab ibodatxona va ers gersogning buyumlariga solib o'zimning ishonchli keksa uy bekam orqali amakimnikiga jo'natib yuborgandim u chiqib ketgan zahoti ortidan fashist gumashtalari kirib kelishdi doktor b sigaretini tutatish uchun biroz tanaffus qildi gugurt shulasi uning yuziga tushganda labining o'ng cheti asabiy uchayotganini ko'rdim bu hol u gapirayotgan paytda ham sezilgandi bu mayin titroq har ikki uch daqiqada takrorlanar u unchalik bejo ko'rinmasa ham butun chehrasiga o'ta besaramjonlik tusini berib turardi siz hozir men haqimda bizning qo'hni avstriyamiz fidokorlari xo'rliklar tahqir va qiynoqlarga mubtalo bo'lgan konsentratsion lager haqida so'zlab beradi deb taxmin qilayotgan bo'lishingiz mumkin lekin meni u jahannamga tashlashmadi meni boshqa toifadagi mahkumlar sarasiga qo'shishdi bu kichik toifadagi mahkumlar konslagerdagi kabi jismonan va ruhan cheksiz xo'rlik hamda qiynoqlar azobini chekib topolmagan bo'lsalarda natsistlarning ularga atagan noodatiy qiynoqlari bor edi ular bizdan yo pul shilish yoki qimmatli ma'lumotlarga ega bo'lishni ko'zlashardi gestapo uchun mening o'rtamiyona shaxsiyatim bir pullik edi shunga qaramay ular o'zlarining ashaddiy dushmanlari bo'lgan davlat rahbarlari ishonchini qozonganimiz uchun bizdan o'lja sifatida umidvor edilar biz ular uchun go'yo monastirga qarshi ma'lumotlar omborining kaliti edik bizga ular monastir va kayzer xonadoni va monarxiyaga daxldor bo'lgan hamda ular bilan aloqada gumon qilinganlar o'rtasidagi vositachilar sifatida qarashardi bizning qo'limizdan o'tadigan jamg'arma va mablag'lar ustomonlik bilan yashirilgandi va ularni topolmay gumashtalarning joni halok edi ular birinchi kuniyoq meni qo'lga olib bu jumboqning javobini ichimdan sug'urib olmoqchi bo'lishdi men kabi muhim ma'lumot yoki pul undirilishi mumkin bo'lgan o'lja mahbuslar shuning uchun ham konslagerlarga tashlanmadi balki o'zgacha usullar bilan qiynoqqa solindi agar yodingizda bo'lsa bizning kanslerimiz va baron rodshild tikan simli mahbuslar lageriga tashlanmaganlar aksincha ularga maxsus sharoitlar hozirlangan o'sha paytda gestaponing bosh shtabi bo'lgan metropol mehmonxonasidan alohida xonalar ajratilgandi gestaponing maqsadi ularning qarindoshlaridan millionlab miqdorda badal undirish edi shu kabi ko'rgulik mendek notavonning ham boshiga tushgandi mehmonxonadan ajratilgan alohida xona o'ta insoniy g'amxo'rlik kabi eshitiladi quloqqa lekin chin so'zim bizga aslo insoniy munosabatda bo'lishmadi aksincha ayyorona ishlab chiqilgan usullar bilan azoblashdi bizni muzlama barakalarga yigirmatalab qamab qo'yish o'rniga o'zlariniki kabi isitilgan ko'rpa to'shakli mehmonxona nomerlaridan ajratib berishdi chunki ular kuchli taziq ostida bizdan muhim ma'lumotlarni sug'urib olishmoqchi edi ular quruq tayoq bilan odatiy do'pposlash yoki jismoniy azob berish o'rniga bizni makkorlik yo'li bilan tashqi hayotdan tamoman ajratib qo'yib ruhan qiynoqqa soldilar bizga hech narsa qilishmadi bizni faqat butunlay bo'shliq ichiga ge... uloqtirishdi inson uchun bo'shliqdan ortiq bosim yo'qligini bilgan holda har birimizni alohida vakumga alohida xonaga qamashdi sovuq va kaltakdan ko'ra ichki qiynoq kuchliroq ta'sir qilishini bilgan holda bizni tashqi dunyodan butunlay uzib qo'yib tilga kirishimizni kutdilar birinchi qadam qo'yishim bilanoq bu xonaning fayzsizligi ko'nglimni xijil qilgandi xonada eshik karavot kursi yuz qo'l yuvgich va birgina panjarali deraza bor de. edi eshik esa kechayu kunduz qufloq turardi stol ustida na kitob na gazeta na bir varaq qog'oz deraza ortida pishiq g'ishtdan urilgan devor tevaragimda de o'zimning menim tanamda esa bo'shliq mening hamma narsamni olib qo'yishgandi vaqtni bilmasligim uchun soatimni yoza olmasligim uchun qalamimni tomirimni kesmasligim uchun pichog'imni hatto eng kichik ermak sigaretni ham tortib olishdi ko'z oldimda faqat qorovul inson qiyofasida biroq undan birorta insoniy sado chiqmaydi uning menga biror so'z aytishi ham savolimga javob qaytarishi ham taqiqlangan ko'z quloq hamma sezgi a'zolarim sahardan to tungacha ozuqasiz majruh edi faqat o'zim bilan o'zim qolganman atrofimda o'sha to'rt najotsiz soqov jism stol karavot deraza yuz qo'l yuvgich men jimjitlik ummonida zulmat qa'rida batisfera ichidagi g'avvos kabi tubsizlik iskanjasida qolgandim go'yo shu g'avvosning suv yuziga chiqishiga najot beruvchi birgina arqoni ham uzilib ketganu bu g'avvos sassiz sadosiz ummon qa'rida vahima bilan olishayotgandek ahvolda edim hech narsa qilishning hech narsa eshitish hech narsa ko'rishning imkoni yo'q to'rt tarafing zamonsiz va makonsiz bo'shliq u yoqdan bu yoqqa yurasan o'y xayollar tinmay o'taveradi o'taveradi tinmay takrorlanaveradi lekin hatto o'y xayol uchun ham tayanch nuqtasi darkor yo'qsa ular ham quyon kabi o'z atrofida mantiqsiz gir gir aylanaveradi ular ham bo'shliqqa dosh berolmaydi tongdan tungacha ha deb har kuni bir nimani intiq kutasan biroq hech narsa yuz bermaydi kutaverasan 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 o'ylayverasan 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 chakkalaring zirqirab ketadi lekin hech narsa yuz bermaydi yolg'izligingcha qolaverasan yolg'iz yolg'iz shu zaylda ikki hafta o'tdi agar urush boshlangan taqdirda ham men bexabar qolaverardim mening dunyoyim faqat stol eshik karavot yuz qo'l yuvgich kursi deraza va devor qilt etmay shu devordagi gul qog'oz rasmlariga tikilib turaveraman naqshlarning har bir chizig'i temir bigiz bilan o'yib chizilganday xuddi mening peshonamdagi tirishlar kabi umrimda biror narsaga bunchalik uzoq tikilmaganman nihoyat tergovlar boshlandi to'satdan meni chaqirishdi kunmidi tunmidi xabarsiz qolaverdim meni qayoqqa olib borishayotganini bilmasdim bir necha yo'lakdan o'tdik keyin bir joyda to'xtab turdik oldimizda stol uning ortida ikki maxsus libos kiygan kishi o'tiribdi stol ustida bir dasta qog'oz qaydnomalar bo'lsa kerak lekin nima haqidaligini bilib bo'lmasdi keyin so'roq boshlandi to'g'ri va noto'g'ri tushunarli va mujmal pardali va ilmoqli savollar javob berayotgan paytingda begona yovuz barmoqlar qog'ozlarni varaqlab turadi ular nima haqidaligi esa mavhum o'sha begona va yovuz qo'llar bayonnomalarga nimalarnidir yozib turadi va ular nima yozayotganligi menga qorong'u lekin men uchun bu so'roqlar ichida eng qo'rqinchlisi gestapo odamlari mening idoramda amalga oshirilgan ishlar haqida nimalarni bilishadi ular haqida surishtirishni qachon boshlashdi ekan degan hadik edi sizga avval aytganimdek eng mas'uliyatli qog'ozlarni men eng so'nggi daqiqalarda uy bekam orqali amakimnikiga jo'natgan edim ammo ular amakimning qo'liga tegdimikin balki yetib bormagandir xizmatchim ularni nimalardan xabardor qilgan ekan qaysi xatlar ularning qo'liga yetdi ekan bizning himoyamizdagi biron bir monastirning galvars ruhoniysidan nojo'ya ma'lumot olishmadimikin ular esa tinmay savollar berishardi falon ibodatxona uchun qaysi qog'ozlarni sotib olganman qaysi banklar uchun aloqa qilganman janob falonchini taniymanmi yo'qmi shvetsariyadagi quloq eshitmagan falon joy bilan xat yozishganmanmi yo'qmi ular mendan so'roq paytida nimalarni o'smoqchilab bilishdi fahmlab ulgurmasdim har bir javobim o'zimga qarshi o'qotar qurol bo'lishi mumkin edi ular bilmagan biror narsa haqida gapirib qo'ysam kimningdir jonini bilmay garovga qo'yishim mumkin ko'p yolg'on gapirsam o'zimga jabr bo'lishi mumkin lekin tergov eng dahshatlisi emasdi eng dahshatlisi tergovdan so'ng yana o'sha bo'shliqqa tushishim edi yana o'sha stol o'sha karavot o'sha yuz qo'l yuvgich o'sha gulqog'ozdan boshqa narsasi bo'lmagan xonaga tushishim yolg'iz qolishim bilan tergovdagi hamma gaplarni tasavvurimdan tiklashga harakat qilardim qanday javob berishim lozim edi nimalarni mulohaza qilmay aytib qo'ydim ekan keyingi safar ularning shubhasini tarqatish uchun nima deb javob berishim lozim men uzoq o'yladim mulohaza qildim aytgan gaplarimni tahlil qilib chiqdim ularning savollari va o'zimning javoblarimni qaytadan eslab tafakkur elagidan o'tkazdim ular nimalarni bayonnomaga kiritgan bo'lishlari mumkinligini taxminlashga harakat qildim baxtga qarshi bularning bilishning hech iloji yo'qligini bularning tagiga hech yeta olmasligimni tushundim bo'mbo'shxonada shumshayib o'tirar ekanman bu fikrlar tinmay g'ujg'on urib miyamni kemirishdan hech to'xtamasdi qayta qayta yangicha tusga kirib shu urimni parchalar edi hatto uyqumda ham bosinqirab chiqdim har safar gestapuning tergovlari so'roq savollari qaytadan ongimni ostin ustun qilib shafqatsiz g'ajirdi dahshatlisi bu tergovlar bir soat ichida tugardiyu yana o'sha bir zayldagi o'y xayollarga chermab yolg'izlik botqog'iga uloqtirardi atrofimda esa o'sha tilsiz jismlar stol shkaf karavot gulqog'oz deraza diqqatni chalg'itish imkonsiz na kitob na gazeta na o'zga qiyofa biron narsa yozib ermak qilish uchun na bir qalam ko'zlar besaranjom barmoqlar titraydi ermak uchun hatto gugurt cho'p ham yo'q fikrni jamlash imkonsiz doim o'sha yog'da qovurilaman ular nimalarni bilishadi kecha nimalarni aytdim keyingi safar nima deyishim kerak oqibat bu mehmonxona tartibi inson ruhiyatini halok qilish uchun o'ylab topilganini tan oldim konslagerda balkim tosh tashtishar qo'llar qonar oyoqlar muzlar badbo'y va ayoz kulbalarga o'ntalab yigirmatalab tiqishtirib qamashar lekin insonlar bir birlarining yuzlarini ko'rishadi dalani aravani daraxtni yulduzni ko'ra olishadi uzoqlarga tikilishadi bu yerda esa faqat bir xil jismlar dahshatli bir xillik bu yerda o'y fikrdan chalg'ishning iloji yo'q alahsirashlar tinkani qurituvchi ruhiy og'riq ularga aynan shu narsa kerak edi men yani o'z uz yog'imga o'zim qovurilishim fikrlarim to'riga o'ralib nafas ololmay qolishim kerak edi ularga va oxir oqibat men hammasini tan olishim hammasiga iqror bo'lishim kerak edi ular istagan kerakli hujjatlar va shaxslarni oshkor qilishdan boshqa choram qolmasdi asta sekin bu bo'shliq bosimi ostida as asablarim zaiflashib mo'rtlashib borayotganini seza boshladim buning vahimali oqibatidan qo'rqib xayollarimni boshqa narsalar bilan chalg'itishga tirishdim o'zimni alahsitish uchun avvallari yod olgan barcha narsalarimni qayta shuurimda tiklashga ovoz chiqarib qaytarishga harakat qildim davlat madhiyasi va bolalikdagi o'ynab aytiluvchi she'rlar gimnaziyadagi gamer fuqarolik kodeksi bandlari keyin esa matematik amallarni xayolan bajarishga urinardim sonlarni bir biriga qo'shardim ayirardim lekin baribir xotiram tobora sustlashib borardi qayta va qayta o'sha fikrlar yopirilib kelaverardi ular nimalarni bilishadi kecha men nima dedim keyingi safar nima deyishim lozim bu ta'rifga sig'maydigan azoblar to'rt oy davom etdi to'rt oy og'izning bir chetidan chiqib ketadi atigi ikki bo'g'in yozay desang atigi oltita harf tezroq aytsang tiling bir aylanadi xolos to'rtdan bir soniya kifoya to'rt oy lekin bu makonsiz zamonsiz dahshat ichida kechgan soniyalar azobini hech kim tasvirla olmaydi hech kim o'lchay olmaydi u yerda vaqt qanday imillab o'tganini na tushuntirishning va na ifodalashning imkoni bor har qanday kimsani g'ajib kemiruvchi borlig'ini nuratuvchi bu turg'un bo'shliq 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 va yana o'sha qaqqaygan stol karavot yuz qo'l yuvgich va gulqog'ozli devor muttasil hukmron gung sukunat o'sha o'sha og'ziga qulf solgan ovqatni oldinga surib serrayib chiqib ketadigan qorovulning basharasi o'sha şey, o'sha şey, sen qamalgan vakuumdan chiqib keta olmayotgan miyangda g'ovlagan surunkali fikrlar ongim alg'uv dalg'uv bo'layotganini sezib vahimaga tusha boshladim dastlabki tergovlarda fikrim tiniq edi osoyishta işte, mulohaza bilan javob berardim nimani gapirishim kerak nimani yo'q ajrata bilardim endi esa oddiy gaplarni ham duduqlanib aytaman chunki gap boshlashim bilan xuddi gipnoz qilinganday bayonnoma qog'ozi ustida qitirlayotgan peroga tikilib qolaman o'z so'zlarim ortidan quvib ketaman keyin o'z ustimdan nazoratni yo'qotib qo'yayotganimni his qilaman o'zimni qutqarish uchun hamma bilganlarimni balki undan ham ko'pini aytib yuboradigan mudhish lahza yaqinlashayotganini sezaman bu tor kovakdan chiqib ketish uchun o'n ikki kishini sotish ularning sirini oshkor qilish ham ko'zingga ko'rinmaydi bir yutum yengil nafas olish uchun barcha manfaatlaringni chetga surasan bir oqshom chindanda o'z sabrimga cho'ka boshladim qorovul menga ovqat keltirganda jon holatda qorovulga baqira ketdim meni tergovga olib boringlar men hammasini aytaman hammasini ochiq aytaman qog'ozlar qayerdaligini ham pullar qayerdaligini ham aytaman hammasini aytaman aytaman baxtimga u meni eshitmadi balki eshitishni xohlamagandir shu dahshatli lahzalar orasida bir muddat bo'lsa bo'lsayam najot uchquni miltilladi bu iyulning oxirida bulutli yomg'irli kun edi bu tafsilotlarni aniq eslaganimning sababi o'shanda meni so'roqqa olib borishgan yo'lak derazalarini yomg'ir tinimsiz chertardi tergovchi xonasining dahlizida uzoq kutib turdim har safar meni olib kelishganda bu yerda uzoq kuttirishardi bu ham o'ziga xos usul edi seni kamerangdan chaqirishgan paytda yotgan katagingdan to'satdan olib chiqishganda yuraging hapqirib ketadi tergov xonasiga yaqinlashgan saring o'zingni qo'lga olib qarshilik ko'rsatishga bor kuchingni yiqqaningda seni uzoq kuttirishadi mantiqsiz kutaverasan bir soat o'tadi ikki soat uch soat to jismonan charchab ruhan tamom bo'lmaguningcha o'sha payshanba yigirma yettinchi iyul kuni meni har safargidan ham uzoqroq kuttirishdi u lahzalar yodimda muhrlanib qolgani sababi o'sha kuni soat ikki marta bong urgan paytda ham men tik oyoqda kutib turardim ikki soat tik oyoqda turib o'tirishga ruxsat berishmagandan keyin odamning qanchalik toliqishi o'z uz o'zidan ma'lum devorda osiqlik turgan taqvimga ko'zim tushganda ma'lumotga tashna ko'zlarim bu yozuvlarga bu bosma harflarga qanchalik yutoqib tikilganini sizga tushuntirib berolmayman bu raqamlar bu bir qator terilgan harflar yigirma yettinchi iyul men devordan ko'zimni uzolmasdim bu sanani ongim tinmay muhrlar edi keyin yana kuta boshladim kutaverdim kutaverdim eshikka qaradim qachon ochilarkin deya uzoq tikildim xayolimda birgina fikr mendan nimalarni so'rashlari mumkin baribir bu toshbag'ir zolimlar meni o'ylab qo'ygan narsani so'rashmaydi deyman o'z o'zimga lekin hammasidan qiyini tik turgancha kutish edi shunga qaramay bu xonaning o'zim yotgan xonadan boshqachaligi biroz kengroqligi va derazasining ikkitaligi dilimga xush yoqardi bu yerda karavot ham yuz qo'l yuvgich ham yo'q men million martalab kuzatgan deraza tokchasidagi tirqish ham yo'q bu yerda eshik ham boshqacha bo'yalgan devor yonida boshqa bir kursi turibdi chapda ro'yxat kitoblari qaydnomalar taxlangan javon yana garderob ham bor unda uch yoki to'rtta ivigan shinel ilingan mening jalodlarimning yopinchiqlari qarshimda ko'z oldimda yangicha bir voqelik turardi bor vujudim bilan shinelni tomosha qilardim ko'zlarimning tashnaligini qondirish uchun xarislik bilan har bir mayda chuydalarni bir bir tomosha qilardim men bu shinellarning har bir chokiga sinchiklab tikilaman masalan shinel yoqalaridan sirpalib tushayotgan yomg'ir tomchisi bu sizga kulgili tuyulishi mumkin men bu tomchining sirg'ala sirg'ala paltodan uzilishidan to yerga tushishigacha kuzatib turaman chok bo'ylab tushadimi yo boshqa tomonga oqib ketadimi yoxud uzoqroq turib qoladimi hamma hammasini daqiqalab kuzataman mening hayotim xuddi shu tomchiga bog'liq kabi undan ko'z uzmayman u uzilib tushgandan keyin paltodagi tugmalarni sanay boshlayman birinchisida sakkizta ikkinchisida ham sakkizta uchinchisida esa o'nta tugma so'ng shinellarning farqlarini tahlil qilaman o'zimcha shu kabi ahmoqona arzimas mayda chuyda narsalar ko'zlarimning tashnaligini bosadi nigohimni qitiqlaydi o'ziga chorlaydi bu harislikni tasvirlash amrimahol to'satdan bir tomonga suq bilan tikilib qoldim bexosdan bir paltoning yon cho'ntagi biroz qappayib turganini payqab qoldim sal yaqinroq bordim va to'rtburchak shaklidan bu narsaning nimaligini taxmin qildim nahotki bu kitob bo'lsa mening tizzalarim titray boshladi kitob to'rt oydan bu buyon birorta kitobni qo'limga olmagan edim kitobni ko'z oldimga keltirar ekanman undagi ketma ket tizilgan so'zlar satrlar betlar varaqlarni eslab yuragim orziqib ketardi ularda tajassum topgan fikrlarni o'qish mulohaza qilish miyamning qaqshab yotgan joylarini ular bilan to'ldirish ishtiyoqi etimni jimirlatib aqlimni shoshirardi ko'zlarim go'yo hozir paltoga o't sachatib uni teshib yuborgudek edi nihoyat ovqatimni jilovlab turolmay beixtiyor u tarafga qadam tashladim kitob solingan paltoni paypaslab ko'rish fikrining o'ziyoq asablar ta'sirida butun vujudimni lovullatib yubordi uning boshqa narsa bo'lishi mumkinligi xayolimga ham kelmay tobora yaqinlashib borardim baxtimga nariroqda turgan qorovul balki ikki soat oyoqda turib charchaganu devorga suyanmoqchi deb o'ylagandir mening bu xatti harakatlarimni payqamasdi nihoyat paltoning yonginasiga borib uni paypaslab ko'rish uchun attay qo'llarimni orqamga qildim unga barmoqlarim tegish bilanoq to'rtburchak shaklinii ich ichimdan his qildim qattiqroq bosib ko'rgach uning egiluvchanligi va bilinar bilinmas shitirlashidan ishonchim komil bo'ldi kitob kitob miyamga o'q ok tekkandek fikr urildi kitobni o'g'irla balki omading chopib uddalasang keyin kameraga berkitib qo'yasan ana undan keyin o'qiyverasan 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 bosh ko'tarmay o'qiyverasan bu fikr shuvurimga o'qday ok sanchildi avval quloqlarim shang'illab yuragim gupillab ura boshladi keyin qo'llarim muzlab menga bo'ysunmay qo'ydi biroq darhol o'zimni tutib oldim va paltoga yanada yaqinlashdim qorovulning e'tiborini tortmaslikka urinib orqa qilingan qo'llarim bilan cho'ntakdan kitobni avaylab asta sug'urib chiqara boshladim epchillik bilan chiqarib olganim mo'jazgina kitobcha edi qilgan ishimdan ilk bor qo'rqib ketdim lekin orqaga qaytish yo'q qaytib nima ham qilaman men kitobchani orqamga shimimning kamariga qistirib sekingina bir chetga surildim endi ehtiyot bo'lish kerak edi men garderobdan nariroqqa borib turdim kitob tushib ketmasligi uchun qo'lim bilan kamarni mahkamroq ushlab oldim